Kimse tamam. Lert tubosuyla. Lert. Üç martayı da sen. Lert tubosuyla siz ilk koşla. Ben kettim ilişki. Ya ben olur ama bari bu masal şu kul mu lan kesteleyim kesin ha yoktu kısa bile ya. Bana gar oynayamaz. Hop. Ben şunu kul mu lan kesip olam ama şunu ne? Tamam. Ben tırnağım mı lan? Kesin. Şöyle sen mi şunu ya? Şöyle ya. Amerika'dan keltirilgan ustamiz. Ya, Xitoy. Xitoydan kelgansan. Bitta oyog'im kaltaligi sababli ishga yaramayman, ikkinchi guruhni ko'raman. Bitta oyog'im tuxma kalta, ya? Ha. Bitmaganligi sababli ana otalarim qo'llab-quvvatlab yordamlashdi. Xalqimga mingdan ming rahmat. Mani ko'rib turgan xalqim yordam. Bo'l, yig'lamagan. Yaxshi bo'ladi. Hammasi o'tib ketdi-ku. Mana qarang, hammasi zo'r bo'lyapti. Hamma xursand. Men kiyov bola qildik bu yoqda. Kiyov bola ham kelganimizda boshqacha edi ahvollari. Sizlarga Xudo kuch-quvvat bersin. Sizlar borakaningizlar qo'llab-quvvatlab turibsizlar. Sizlardan oilamiz bilan doim obzal qo'lim ko'ktimga ta'zimgaman. Rahmat. Esiga tushgan ekan. Perchatka ustalarga perchatka. Ha, o bunachi zo'r odam. O bunachilar biladi. Futbol slangidan ortaga tursa ham bo'ladi. Ortaga turamiz. Yilka. Hammaladiz. Muhabbat o'yinchoqlarini ko'rdinglar aziz do'stlar. Siz mahallada uylanaman deb qolibsiz. Sochingiz oldirganingizdan keyin. Ne, nimaga? Az do'stlar, shu o'rinda qisqacha reklama sizlarga. Cruise avtomobili qo'yilganda, Cruise avtomobili ichlari vabshe komfort, benzinli yuradi, yuklar bor, avtomat korobka. Yurishlari gap yo'q, hech qanaqa bir muammosi yo kamchiligi yo'q. Bundan tashqari yana Spark avtomobili ham qo'yilgan. Spark va bundan ham tashqari yana 20 ta 5000 rubl qo'yilgan. 1.5 mingta biletdan 700 yoki 800 dona biletimiz qoldi aziz do'stlar, shoshilamiz. Ko'rib turgan Telegram raqamlarga murojaat qilasizlar, administrator biletlarni registratsiya qilib berishadi. Bizda xoh O'zbekiston, xohlang boshqa davlatdan liboy joydan xarid qilishingiz mumkin. Omadni qo'ldan boy bermanglar. Agar Moskvada bo'lsangiz 1000 rubl evaziga, O'zbekistonda bo'lsangiz 150 ming so'm, agar Turkiya, Koreyada bo'ladigan bo'lsangiz 15 dollar evaziga bitta bilet xarid qilishingiz mumkin. Biletlar soni cheklanmagan. Kim xohlasa nechta bilet olishi mumkin. Aziz do'stlar, omadni qo'ldan boy bermang. Osayla olinglar, bo'lmasa o'zim olib ketaman. Assalomu alaykum aziz do'stlar, yaxshimisizlar? Charchamasdan yuribsizlarmi? Sizlar bilan ko'rishtirganimdan juda ham xursandmiz biz birgalikda. Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli obunachilar, mehribon opa singillar, aka ukalar, sizlar bilan ko'rishtirganimdan juda ham xursandmiz. Aziz do'stlar, yana biz uyga yetib keldik. Xudo xolasa, sizlar juda ham avzida ustalashyapti. Xudo xolasa kiramiz, hozir ishlarni ko'ramiz. Qani nima o'zgarsa, bugun menimcha ana narsani olib kelaveramiz. Ha, bugun sement kelgan bo'lsa kerak, kecha ertaga keladi degani. Xudo xolasa sement, ohak, yana nimadir instrumentlar kerak bo'lsa, hammasini keltirib beramiz. Va videoni boshidan men sizlarga bir narsani eslatib o'taman. Bitta like bosamiz. Videoni oxirigacha o'tkazmasdan ko'ramiz va uzr so'raymiz. İkalamizni ham operatorimiz yo'q, shuncha biz videoda ko'rinmasak ham videoni ortida turibmiz. Albatta, shuning uchun to'yib qara olinglar hozir. Xullas, biz videoni ortida bo'lamiz va o'zimiz video qilamiz. Operatorlarimiz ma'lum bir sabablarga ko'ra bugun dam olishmoqchi. Shuning uchun operatorlarni tashlab keldik, o'zimiz keldik. Xudo xolasa uyni ishlarini pulni ko'rsangiz, bo'lmasa ketdi. Go! Boshlaymiz. Hormaylar, assalomu alaykum. Bu uyni tiklab olishdiki mana. Aziz do'stlar, mana. Buziladi degan uyimiz. Aytib ustaga hormay. Bu assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, kiyov bola. Qanday? Zo'rmisiz? Charchamasiz? Assalomu alaykum. Yanga zo'rmisiz? Assalomu alaykum, yanga yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Savollaringiz yaxshi. Yaxshi. Zo'r. Xudoga shukr. Zo'r. Xudoga shukr. Kiyov bola, endi charchamasiz? Kiyov bilan ehtiyot qilyapsizmi? Ha, qot qilib qo'ydim. Ishlaringiz zo'rmi? Qanday bo'lyapti sizlarga? Bir ko'rsatinglarchi. Aka, siz ham zo'rmisiz? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Xo'sh, uylarni ko'radigan bo'lsak, uyni mana bu tarafini polni o'pirib tashlashibdi aziz do'stlar. Mana. Tushganlar o'pirib tashlaydi. Tushganlari o'pirilib ketibdi va mana bu joylarini mana bilan chiqishibdi. Bunda endi
Şikayet turka yaxshi ushlash uchun da bu. Ha, shukr qoladi beylar ya. Ha, momma yo'q ha endi. Yo'q, momma bo'lsa men sher gapki. Bu hali yana chopiladi. Chopilib, hali mayda yana chopiladi. Son bir yuvul, suv sepil yuviladi, qalqtaylarda. Bu. Bo'g'ra uramiz. Yaxshi. Ha, ko'rasizlar da suvni. Tekisligini qanday qilasizlar endi? Tekislaymiz endi. Siksa basa bula mı? Derzalan oldu yavancı. Yaş bu koptu. Ha ha. Ne mekançili? Bize şu tüm ki ya. Hop. Bir ahayı bina onu leken de. Ahayı su bina arlaştırmak da. Ahayı yok ki seyla. Ahayı bina tüm. Simit yok ki nasıla ahay. Kim karita bitti? Karita bitti. Böyle ki. Horat ya. İki tane jilke oluyla. Jilke tuttuğumuzda. Tiks buluşu için. Jilke bile orası. Haa, yakışı buluyla. Bu mesela hazır. Ufak, simen, jilke. Haa. Hemen sana hop gelmemiz. Haa, bir. Bir kilogram oluyla. Gitmişlik miktar. Böyle, tamam. Siz yazı veriyorum da. Üstteki sıkan ne? Boshlagan zo'r. Yaxshi. Nima gap o'zi? Ishlar zo'rmi? Yo'q. Charchamayapsizmi? Yo'q, kulayapti, o'tiga yana duyurib. Ey, yashang kam bo'lmay. Endi yaxshi e'tiboringizmi? Ha, biz har doim yaxshi e'tiboramiz, faqat juda ham uzoqlik qilyapti shu kunlarda. Gaplashaylik. O'zimiz ham ko'rinaylik, to'g'rimi? Xullas, nima gap? Aka, siz bilan hozirroq gaplashaylikchi, nima muammo bor? Nimalar qiynayapti sizni? Siz mahallada uylanaman deb qolibsiz, sochingiz oldirganingizdan keyin. Ha, nimaga? Ayolim bor-ku. Aka. Aka qo'ymanglar-da. Islom aka. Uylanaman deb qo'yganmisizlar? Yaxshi ko'rmaganlar bo'lsa, almashtiramizmi buni ham yoki olaversizmi? Tepa taraflari, yonboshlari. Akamız. Agar almashtirish kerak desalar, almashtiramiz. Bu yaxshiroq ekan da deraza. Rekasmi? Ha, o'zi mana hech qancha bo'lmaydi qo'ygan. Ha. Ulsa eski ekan, uni almashtiramiz aniq. Ko'ramiz. Hoy, mashal eshigiga deraza. Deraza haqida kommentariya yozib qoldirasizlar. Ha. Hey, yaxshi bo'ladi. Bu bo'lsa, yurtdoshlar nima deysizlar o'sha? Shunda. Oltala sol telemiz. Kel, uzun qosim deysa uzun qoladi. Yana sizga juda ko'p obunachilarimiz salom aytishdi. Rahmat obunachilarga. Turkmanistondan, Qozog'istondan, Qirg'izistondan, Tojikistondan hamma obunachilar o'sha yana boshladi yozishni, ko'rishni, salom aytib, so'rab, kuch-quvvat bersin, charchamanglar deb hammalaringizga kattakon rahmat albatta. Hammalaringizdan xursandmiz, ashaddiy muxlislarimiz, shoh islom charchamanglar, olg'a biz siz bilanmiz deb ko'pchilik aytishdi. Keyin yana Fransiyadan O'ktam og'amiz 50 qalalik. Kattakon rahmat telefon qilib kecha, mana biz bormiz, nima yordam kerak bo'lsa. Aytaveringlar, bemalol tortinmasdan deb kecha aytdilar rahmat akamizga. Shunday insonlar ko'payaversin, shu xalqimiz uchun, elimiz uchun yaxshilik qiladigan bir insonlar ko'payaversin. Bo'lmasa biz ketib borib, sement bilan olib kelaylik. Boshlaymiz. Keyin yana ko'pchilik so'rashibdi, beraman. Buxoroliklar bizga boramiz. Xush kelibsizlar, adresini to'liq aytinglar, hozir Sanobar opamiz kelsalar, yana tushuntirib yuboradilar. Qishloqni Tallayol qishlog'ida, Buxoro viloyati, Buxoro rayoni, Fayzulla Allayev kolxozi va Tallayol qishlog'i. Ko'pchilik so'raganlar tushunmayapti adresini. Yana telefon nomerlari bor, telefon bilan so'rasalaringiz yana tushuntiramiz. 99lik kod bilan 713-79-25 administratorimizning nomerlari chiqib so'rasalaringiz telefon nomerini berishadi.
Aşkar eti benim olalı yeterken. İyi, ben de sement. Sementle. Akaktan şu akak. Başka çıkalta bulalım diyor. Bu taş mas mı diyor? Taş akak mas mı diyor? Bala taş mas mı? Gelin, aferin, yaptırma yürüyün. Yaptırma hadi. Bak. Ha, patlıcaz bu. Xullas tosh axak olar ekanmiz, sement olamiz. Az do'stlar boshiga kam-kam olyapmiz, hatto bilmaymiz hozir qanday bo'ladi, qancha qo'shiladi, qanday bo'ladi. Xullas setkan to'qishingiz kerak ekan. Bular setki yo'q ekan, to'g'a? To'qiyapman. To'qiysiz, ana taxtadan yasab olasiz-ku. To'g'rimi? To'qiyapman-da. Mana obrazlar bizning esimizga yo'q. Obrazlar esiga tushgan ekan. Perchatka ustalarga perchatka. Ha, obrazlar. Obrazlar biladi. Futbol slangidan vartaga tursa ham bo'ladi. Vartaga turamiz. Yelka, mex, satil, bo'lgan narsalar kelib chiqdi. Futbol o'ynash bilasizmi o'zi? Ha? Futbol o'ynash bilasizmi? Ha, yo, bilmayman. Shunda xolos finalga futbol o'ynaymiz. Finalga. Sal nima kerak bo'lsa aytasiz, olib kelaman. Ha, agar operator keling gapirmanglar. Uzoq yaqinroq kelavering. Nima kerak bo'lsa aytasiz, olib kelamiz. Bo'lmasa, sizlarning burlaringizga rahmat, sizlarning shunchalik ulug'sizlar. Mani ko'rib turgan qalbim yordam. Bo'l, yig'lamayang, yaxshi bo'ladi. Hammasi o'tib ketdi-ku. Mana qarang, hammasi zo'r bo'lyapti. Hamma xursand. Men kiyo bola qildik bu yerda. Kiyo bola ham kelganimizda boshqacha edi ahvollari. Hozir juda ham yaxshi. Sizda ham o'zi ancha ranglaringiz ham qizarib qoldi ancha. Yaxshi bo'ladi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mana kommentariyalar yurtdoshlarimiz yozib o'tiribdi. Kommentariyani o'qishni bilmaysiz agar kommentariyani o'qishni bilganingizda shunaqa xursand bo'lardingiz. Odamlar shunaqa yaxshi gaplar yozishyapti, gap yo'q. Shunchalik qo'llab-quvvatlab Buxorodan ham obunachilarimiz ko'paygan. Buxorodan ham kelamiz yordam yo'q, xudo xolasi hashar qilinglar, hasharga ham kelib qatnashamiz. Qo'limizdan kelgancha ozgina bo'lsa ham o'zimiz hissamizni qo'shamiz deyshyapti buxorolik yurtdoshlarimiz ham. Alloh rozi bo'lsin ulardan, xudo xolasi. Sizlarga ham rahmat. Charchamanglar iloyim. Ota-onalaringizga ham rahmat. Aytganingiz kelsin, xudo xolasi yaxshi bo'lar. O'ylamang. Yig'laman yanga. Xudo xolasi hammasi yaxshi bo'ladi. Chiroyli uy bo'ladi, hali ko'rmaganda o'tib ketasiz. Hamma sizlarga bayram bilan, roza bilan tabriklab sizlarni salom ayting deb yozgan ko'pchilik. Rahmat, rahmat. Rahmat, o'zim aytib beraman deb yordam qildilar, rahmat. E'tibor berganingiz uchun Buxoroda yaxshi odamlar juda ham ko'p. Chunki nechta obunachilarimiz ham yozyapti. Adreslarini aytinglar, xizmatga bo'lsa, hasharga bo'lsa ham boramiz deyshyapti. Xudo xolasa hammasi zo'r bo'ladi. Birlikte işlerimizi halk kılıp ötemizde gelen akalarımız öldü, telefon kılıp rahmat şunlardan ama Allah razı olsun. Kulas hemen arsalarına op geldik. Hemen kereyelim arsalarına. Daha hala savaş pişirip ustala bile. Sudaki nümege anu okak var ki ben bunaka boç. Maşalaka bacok kattası var mı? Yok akam. Yok akam burada. Ben de. Okaydı. Hayır, lagamınız bu. O küçükken de bu mıydı? Kupra kupra buluyordu da. Katta okay salış gireydi. Okay kaynatış girey, su. Su alış girey. Şu an için kupra kupra gireydi. Bu zirgalarda ne madizler? Çukur karita. Ana magazinçiden söyle. Mane karita var. Karita alıp geldik. Yo, ana bu ahak saladı gen borku mu? Büçka, büçka. Büçkası yok eken bu lada. O zaman kilit lan, burada geçin. Söyren kan kırga bursa alıp gelmişim. Şuna. Az dostlar videonu zeriktirmezsen ol yapman diye umutlanmak. Daha halası bugün operatörümüzün şu an için bilini yaptı. Anca bilini yaptı. Slovakya'da operatör yok. Ben de operatörü mazza bize ya. Naya bak ya uzun. Siz cüzeyim köpçülüğü soruştu. Bu kiyo bala bulttu. Kiyo bala bu kit için ne? Gapınız var mı? Gapırın. Şakamızdan bu gapırtırın kanamızdan. Umman gapırmaya geldi. Deyaptılar da siz ku gapirishingiz bilmagan da bular. Biz bilan gaplashganlarni zo'r gaplashadilar. Prosta videodan ozgina tortinib uyalar ekanlar. Yaxshi o'kida xudo xolasa. Ha aka. Ay, o'tiribmiz ana xudoga men qatlashku. Ana yurtdoshlar qo'llab-quvvatlab o'tiribdilar. Sizlarga ham rahmat.
Ana mana o'ylar mana shunday sharoitim yetmaganligi sababli ana ana opalarim qo'llab-quvvatlab yordamlashyapti. Xalqimga mingdan ming rahmat. Aksariyat odamlar bizni musofir davlatdan kuzatishadi-da. O'sha Moskvada, Rossiyada yurgan ularni faqat duo qiling. Bo'l, ular sizni shunchalik ko'p duo qilar. Endi siz kommentariyani o'qishni bilmaysiz. Hali bir kun bir vaqtim bo'lganda o'tirib sizga kommentariyalarni o'qib beraman. Lekin juda ham ko'p inson faqat sizga o'sha aytadigan gaplari yaxshi bo'lsinlar, sog' bo'lsinlar. Ha, lekin ba'zi birlari ham aytadi, shunaqa degan vaziyat bo'ldi. Tuppa tuzuk oyoq qo'li sog' ekan-ku, o'zlari ishlasa bo'lmaydimi degan gaplarni gapirishdi. Nimaga ishlay olmaysiz o'zi? Shular haqida gapirib bering, chunki ko'p obunachilar siz haqingizda ma'lumotlarni bilmaydi. Men yo'qligimdan mana shu to'g'rimon bo'lgan. Bitta oyog'im kaltaligi sababli ishga yaramayman, ikkinchi guruhni ko'rinaman. Bitta oyog'ingiz tug'ma kalta, ya? Ha. Mana shu uchun ishlay bilmayman. Bir ayolim ishlaydi, bera-bera unisini munisini ishini qiladi. Shu ro'zg'or tortib o'tiribdi. Ularga qiyin bo'lib. Hava, men ham bir harakat qilay deb bittasini ishini qilayman, bir ro'zg'orimga to'lsin bo'lsin deb bordim, yo'q, bo'lmadi. Mazam qochib kasal bo'ldim. O'shandan beri uydaman. Rahmat sizlarga. Sizlarga Xudo kuch quvvat bersin. Sizlar barakangizni qo'llab-quvvatlab turibsizlar. Sizlardan oilamiz bilan doim obzal qo'lim ko'ktimga tazimgaman. Sizlarga rahmat. Juda-juda u son-sanog'i yo'q. Har xil odam ko'radi, har xil davlatdan ko'radi, lekin shunaqa vaziyatda ham qo'y quruq qo'l qo'ymasa, qo'llaridan kelgancha yordam qilishyapti. Alloh rozi bo'lsin ulardan ham. Bu oyda qilinadigan savob amallar albatta nargi dunyoda sizlarga 10 barobar, mas 20 barobar ham kerak bo'lsa, savob bo'lib keladi. O'shaning uchun shoy qilinadigan duo amal, qilinadigan savoblarni qancha ko'p qilsak, shuncha kam. To'g'rimi aka? To'g'ri, to'g'ri. Shoh vlogisini taksilari yetib keldi. Biz bilan qishga yaxshi bo'lay ekan, qarang, kichkina o'zi ham shu suzirib keladi. Yaşasın oğlum, yaşasın. Katta yegin çoğun. Katta kalan. Bol, rahmet Tükezon. Ben rahmet. Amine. Zor kaynadı olsun. Amine. Şurva kaynayaptı az dostum, keliyle. Ne yapıyorsun? Aytinçi? Mamme. Ha. Ne yapıyorsun? Şurup durayım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne İyi mi? Aytayım mı? İlek. İlek? Kumi ilaşka. Kumi ilaşka Rüşna ilek ya. Kayırdan mı değil onu? Kim ne kapıda? Yurttaşla. Yurttaşla kan neyseler zor mu? Ben boşladım işte. Ben lak basın basın. Lak'ta basın ile ayamayın. Bana ittazan zor buladı şimdi. Bugün takla oldu gidiyor yurttaşla. İttaga bana. Zul bulad da. Lagaf masrula. Şon medda. Şon mesela da. Şon ila. Turşan. Şu turşiz anoga tortad da ota nime edi? Nima ga? Rucha gapirmayam man. Amerikadan keltirilgan ustamiz. Xitoy. Xitoydan kelgan ustam. Bunoqasi Xitoy, Xitoy. Xitoy. Mana nima bizam Xitoyda ilagimiz ham. Ustam Xitoydan kelganmi? Yangi qani yangam? Ikki qavat qilsangchi buni? Yo'q, bitta yana bitta qo'yib qo'yaman. Nima kerak? Sizga nima kerak? Qaychi, qaychi bilan bir to'lamiz bo'ldi. Hozir. Yanga? Ikkita golomman, bitta qilmadim mana. Ha, ikkita. Ikkita bo'lsa bitta zapaska tursin deyman-da man. Buni bundayroq qilaveramiz. Yo'q, yo'q, qatlaymiz hozir, shoshilmang. Yenge soç olotken kayıtçı bu sen buladı. Hayır ama olur ama bagi bu masal olsun şu kul mu lan kesteleyim aşkım? Kesin ha yoktu bu sabırla ya. Bana gar oynayamaz. Hop. Ben şunu kul mu lan kesip olamam ben şunu. Tamam. Ay tırnağım mı lan? Kesin. Şöyle sen mi şun ya? Şun mu ya? Ben karaktır hazır. Op çıkın yenge.
Hala hazır mı? Karap durun siz. Ben hazır siz. Bu yaramıkta bu lade o. Bana operatörün dodası bana. Kanı? Ya hakikaten abi. Ya otamdı başlayın, ya otamdı. Az dostlar, Buxoroda men ustod abakadan sumalagiga o'xshagan sumalak qilinayotgan. Ha, sen shuni suvni o'zi nimasa, o'zi ham bo'shlami? Yo'q, suvni o'zini rastvorga qo'yishadi. O'zi nima? Rastvorga tayyorlab sement qilishar ekan bular. Biladiz, bizda sement qiladi. Umuman mana bunaqa narsa birinchi marta eshitdim. Bu ham qilalim, endi bu qo'l yorib tayyorlaydi-da. Axey, yoratsa qo'l. Biz ishga turganmiz, men ana shu bilan bo'lmadi. Sement ne ishlamadi? Sementni qiladi, ko'cha tarafiga, yomg'ir qon qurib beradi-ku. Ha, hozir biz sement ham ozgina qo'shamiz, aziz do'stlar. Keyin bularni priyomiga o'xshab, anoni ohakni suvini ham solamiz. Ha, sement ham biz yaxshiroq bo'lsin deb sement ham olib keldik-da, endi sement proshni qattiq ishlaydi-da. Bizaga buna faqat sement gapirdi, endi axir suvi turmaydi. Rostaga shu sement bilan qiladi. Otashsa farqi u. Simmi mu, o'xshaymi? Ha. Va suvni o'zi bilan buraveraman. Suvni o'zi bilan. Hali ustodan tanla o'tiraman. Bu chulli tuproq ye. Saatni olib kelib urish kerak endi mana. Ammo satil oti nima edi? Tyson satillari. Menimcha mustahkam deganda. Nisa kigicha pasta turadi. Olisan kilo qoladi. Ha, lisan aytdi yoz kela xudo xolasa. Bosuraman. Yusayev devorni. Sora ketdi yaxshi ishlaydi. Ha, mana. Mana shuni qanday qaray? Ha. Az dostlar arqonla tortib chiqildi, pat uroyin bo'lyapti. Ham arqon ham tortilgan, hammasida bo'ladi, to'g'rimi? Ha, pat jilka bo'lyapti. Pat jilka, pat uroyin. Uroyinki ustidan yurib chiqiladi, baba. Ha.
Çünkü ben yurttaşlık kurusu değil, yaşlıydı onları da. Babımça bilinme yaptı. Ha, yurttaşlık yaşlıydı onları. Bir bırkıl aytadı da, korkmaya uğraştı değildi. Ne kadar zor yaptı? Ha, bana, korktırken bana, şimdi yurttaşlık bana. Kurs otuyla, operatörle. Hamma operatör, blogger yok be adam. Yok. Bloggerler, bugün daha bloggerler. Bugün bloggerle dam ola mı, operatörle dam ola mı? Operatörle dam ola mı? Operatörle. Ana geliyorsun. Yaxshi ha, bo'lmasa siz bosavering. Siz bilasiz, biz bir 200 kilometrga yana ketishimiz kerak. Har kuni 200 kilometr borib kelyapmiz. O'shaning uchun xudo xolasa agar Buxoroda kvartira topadigan bo'lsak, Buxoroning o'zi turib qatnoraydik. Yaxshi bo'ladi. Endi hozir uyga borib kelyapmiz-ku. O'shaning uchun sal vaqtli chiqib, vaqtli kelmasak qiyin bo'lyapti. O'shaning uchun sizga ishondik. Bayog'ini. Xudo xolasa ertaga ertalab kelsak, hamma joy bo'lgan bo'lsa Pişan ezan bitti o zaman cevap. Eğer ne madir kirak olsa ana magazinde bize ait verirdik. Magazinde telefon kılaz bize aitamız getir bir adı magazin çakalacak şekilde rahmet. Bize ette kirip kısak tutup duyuram. Vay vay. Çarçam eyle bu olsa. Vay. Getikan ertes kaç kalı için. Zoppe titasıra. Vay. Bitti karab. Lekti basayım size tamam. Lakti bosingla. Lakti. Lakti 3 marta aytasiz. Lakti bosingla siz yurtdoshlar. Men bu ketdim endi ishga. Boshlandi. Siz agar o'kelinglar o'ydi. Sizga. Ha? Men yutqizib beringlar, zloy yutqizib beringlar. Kelinglar, 4 satilmi, 5 sat olib kelaveringlar. Zloy yutqizib beramayapti sizga. Jonni chiqarib. Yarim sotdi deb bo'ladi siz o'zingiz paytgacha. Zloy ichiga pul bermaymiz. Siz qanday o'zi? Charchamayapsizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Ustalar yaxshi ishlayaptimi? Ha, to'g'ri. Hey, yashang. Yuringchi. Yangi. Yangi yo. Ketdi. Biza. Bitta duo bersanglar, qaytamiz xudo xolasa. Bular bosursin. Gazdiga bosib ishlashar xudo xolasa. Kiskinacha nima deyapti endi bu? Ha, muhabbat. Muhabbat degan qiz shumi? Ha, maladis. Muhabbat o'yinchoqlarini ko'rdinglarmi do'stlar? Ko'rishdan o'zgarsa. Ey, maladis. Tamam. Yanga aka bitta aytsanglar biz qaytamiz endi sekin. Boraylik, boradigan joyimiz bor. Bilasiz, 2 soat yurib boramiz endi hozir. Uyimizgacha ham 2 soat yo'lda. Shuning uchun İtaçırak etelik. İlahomin, ihtiyacım bu kadar. İlahomin, tinti, kotur versin. İlan hem işlere yakı doğru boş versin. Musafir tütke yürgenle, sağ salamat kesinle. İlahomin. İlahomin. Sile gayem rahmet. Sile'ni borlar, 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 o'z qarayasiz buyoqqa ko'z xulob bo'lib kamchiliklar bo'lsa o'zingiz qarashib turing xudo xolasi kelamiz ertaga vaqtliroq kelishga harakat qilamiz ketdik qaytdingiz aka mayli sog' bo'linglar sog' bo'linglar sog' bo'linglar sog' salomat bo'lib aka ha davay davay iPhone lashamiz zavtra utra zavtra utra